qachonki insonda iymon bo'ladi la ilaha illalloh muhammadu rasululloh degan kalima bo'ladi namoz bo'ladi ro'za bo'ladi zakot bo'ladi haj bo'ladi ana o'sha odam eng baxtli odam bo'lib hisoblanadi birodarlar biz hali ham baxtni boshqalardan istab yuribmizda lekin işte. siz bilan menda savol paydo bo'ladida nimaga endi biz namoz o'qisak namozimizda halovat yo'q eng to'g'risini aytaveraylik ochig'ini ila aytaveraylik to'g'rimi namoz o'qiyapmizu ammo namozimizda halovatimiz yo'q birodarlar to'liq halovatimiz yo'q payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana bilasizlar bilol ibn robah bilol roziyallohu anhuga aytar ekan arihna biha ya bilal ey bilol siz bir azon aytsangiz biz mazza qilib namoz o'qisak deb aytar ekan qarang أريحنا <applause> بهذه